oziq ovqat gigiyenasi oziq ovqat xavfsizligi atamasi ostiga kirganligi sababli oziq ovqat gigiyenasining o'zi oziq ovqat xavfsizligining boshqa asosiy sohalarini o'z ichiga olmaydi bu ayniqsa sizning muassasangizda oziq ovqat mahsulotlarini boshqarish tartib qoidalarini qo'llashda bilish kerak bo'lgan muhim farq oziq ovqat xavfsizligi bu xavflarni boshqarishning butun tizimini anglatadi shu bilan birga oziq ovqat gigiyenasi faqat bitta jihatni nazorat qilish uchun individual amaliyotlar majmuasini anglatadi xavfsiz oziq ovqat uchun ishlab chiqaruvchilar o'z faoliyati iste'molchiga zarar yetkazish xavfini minimallashtirishini ta'minlashi kerak oziq ovqat xavfsizligiga rioya qilishning bir qismi oziq ovqat mahsulotlarining xavfsiz iste'mol qilinishini ta'minlash uchun oziq ovqat gigiyenasi va oziq ovqat standartlarini to'g'ri va tizimli boshqarish oziq ovqat xizmat har xil sabablarga ko'ra aniq belgilangan saqlash joylari va tartibiga ega bo'lishi kerak birinchidan saqlash joylarini ta'minlab narxlarni pasaytirish uchun materiallarni yetarlicha katta miqdorda sotib olish mumkin ikkinchidan materiallarni joyda saqlash imkoniyati materiallarga buyurtma berish va ularni yetkazib berish jarayonida ishlov berish uchun sarflanadigan vaqt va xarajatlarni kamaytiradi uchinchidan qo'lda sarflanadigan materiallarning sifati miqdori va turlarini bilsangiz menyuni rejalashtirish osonroq bo'ladi agar biron bir menyu elementi ustida ish bo'lsa buyurtma bergan har bir kishiga xizmat ko'rsatilishini ta'minlash uchun sizning qo'lingizda yetarli e, ingredientlar borligini bilish yaxshi hozirgi e, bozorda oziq ovqat mahsulotlarini sotadigan ko'plab korxonalar saqlash qimmat bo'lgani uchun o'zlarida saqlanadigan inventarizatsiya miqdorini kamaytirmoqda nafaqat bo'sh joy olishi kerak balki xavfsizlik ham qattiq bo'lishi kerak ko'pgina operatorlar yuqori sifatli go'sht sharob va spirtli ichimliklar kabi qimmatbaho mahsulotlarni kuzatib borishning bosh og'rig'iga yo'l qo'ymaslik uchun yetkazib beruvchilarga qo'shimcha haq to'lashga tayyor quruq oziq ovqat mahsulotlarini saqlash joyi qabulxonaga yaqin va asosiy oshxonaga yaqin bo'lishi kerak afsuski quruq oziq ovqat omborlari ko'pincha oziq ovqat mahsulotlarini yetkazib berish uchun mo'ljallangan dizayner va saqlash uchun ajratilgan joy ba'zan noqulay joyda bo'ladi qayerda bo'lmasin quruq omborni saqlash va nazorat qilishda e'tiborga olish kerak bo'lgan bir nechta muhim jihatlar mavjud konservo mahsulotlarining buzilishi va shishishini oldini olish uchun bu joy quruq va salqin bo'lishi kerak ideal harorat oralig'i o'n gradusdan o'n besh gradusgacha ellik gradusdan ellik to'qqiz gradusgacha bo'lishi kerak tankni tozalash oson bo'lishini bo'lishi kemiruvchilar va zararlanchilardan xoli bo'lishi kerak bu shuni anglatadiki kirishni oldini olish uchun devor shift va zaminning barcha teshiklari muhrlangan va himoyalangan bo'lishi kerak u zaxiralarning aylanishini yengillashtirish uchun materiallarni tartibga solish va tartibga solish oson bo'lishi kerak eng yaxshi tartib bu javonlarni xonaning o'rtasida joylashtirish shuning uchun ularni har ikki tomondan to'ldirish mumkin bu sizga zaxirani aylantirishiga imkon beradi yangi zaxirani tokchaning boshqa tarafidan siljitish orqali eski zaxiralarni itarib yuboradi hudud yaxshi yoritilgan bo'lishi kerak paflar poldan kamida o'n besh santimetr olti dyum balandlikda bo'lishi kerak sovutgichli mahsulotlar o'rnatilgan yoki standart vertikal muzlatgich bo'lsin u oziq ovqat mahsulotlarini saqlashni rejalashtirishda muhim komponent hisoblanadi ko'pchilik yangi ovqatlar buzilishi buzuluşu va buzilishini kechiktirish uchun muzlatgichda saqlanishi kerak eng asosiy qoidaga har doim rioya qilish kerak xom mahsulotlarni yuqorida emas pasta saqlang siz tayyor yoki tayyor mahsulotlarni saqlang sovutgichdan foydalanilgan barcha xodimlar bajarishi kerak bo'lgan bir nechta umumiy qoidalar mavjud xom ashyoni pishirilgan yoki tayyor mahsulotlar ostida saqlang sovutgichli ovqatlar uchun fifo tizimini ishlab chiqish va kuzatish sovutgichdagi ba'zi narsalar uchun joylarni belgilang va faqat o'sha narsalarni belgilangan joylarda saqlang hech qachon issiq ovqatni muzlatgichga qo'ymang afsuski bir kishining zarur tushunchasi boshqa kabi bo'lmasligi mumkin tashish va wa saqlash vaqtida oziq ovqat mahsulotlarini ishlab chiqaruvchilar oziq ovqat xavfsizligi uchun muhim bo'lgan ish va monitoring tartib qoidalariga amal qilishadi tashish va saqlashda oziq ovqat mahsulotlarining sifati va xavfsizligini ta'minlash uchun oziq ovqat mahsulotlarining saqlanishini ta'minlash uchun operatsion tartib qoidalar va operatsiyalar maqsadga muvofiq bajarilishini nazorat qilish tartiblari talab qilinadi oziq ovqat mahsulotlarini tashish va saqlash bilan shug'ullanadigan ishchilar oziq ovqat sifati va xavfsizligida hal qiluvchi rol o'ynaydi shunday qilib jarayonning har bir bosqichida kadrlar tayyorlash muhim ahamiyatga ega ular mahsulot va qadoqlash jismonan ezilmasligi singan yoki egilmasligini ta'minlash uchun javobgardir e'tiboringiz uchun rahmat